Do'stlar, va nihoyat aristokratlar shouga qo'yiladigan mashinani e'lon qiladigan payt keldi. Bu 5 ta Gentra. Endi Gentralar bilan tanishtirib o'taman. Mana buni qaranglar, oppoqini 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi Gentra sizlarni kutyapti o'rtoqlar. Do'stlar, mana bu Malibu'lar o'z egasini topishi bilan aristokratlar shouni boshlaymiz. Deyarli 3-4 kun qoldi, sariq bola shou tugashiga. Undan keyin siz ketidan boshlaymiz. Garantimiz 200 ming, ajdami 300 ming. Aka-ukalarim, opa-singillarim, agar shaxsiy biznesingizni rivojlantirmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, tezlik bilan mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, joylarni band qilib qo'yinglar. Hurmatli homiylar, 5 ta Gentra bilan 5 ta oilani xursand qilamiz. Kim birinchi homiy bo'lib qo'ysa, o'shalar tepa qatorda turadi. Sariq bola shouni ko'ryapsizmi? Mana shu bang'illab ketdi. Milliondan oshib ketadi, xudo xolasa. Aristokratlar shou bang'illagan shoulardan bittasi bo'ladi. Xudo xolasa 5 ta oilani birgalikda xursand qilamiz. Finalda yutdik. Aristokratlar shou bilan ham xudo xolasa 5 ta odam mashina yetadi. Hammaga omad.